Alining ayolini tug'ruqxonaga keltirgandan keyin doktorlar operatsiya qilib farzandini oldilar. Bolaning ahvoli og'ir. Uni bir oy apparatga qo'yish kerak. Bunga esa ancha mablag' zarur. Ali qo'li qaltiragancha do'stlarga qo'ng'iroq qildi. Usmon keldi. Ahvolini unga aytayotganda Aziz kelib qo'shildi. Nima gap? Tez bo'l, vaqtim yo'q dedi Aziz jerga. Do'stlar, muolajalarga tezda 10 ming dollar kerak. Meni umuman sharoitim yo'q. Kreditlarim bor, qurilishlarim bor. Endi boy deb ko'ra olmaysizlar. Bore deb ketib qoldi Aziz. Xafa bo'lmang do'stim. Mana shu mashinamni sotib, albatta muolajalarga yordam beraman. Ali Aziz bilan bir o'tirishda tanishib, birga aysh ishratlar qilib yurishgan, chiroyli mashinalar minib do'stlashgan edilar. Usmon bilan esa hidoyatga kirganidan so'ng ko'rishgan, masjidda tanishgan va qiyomatlik birodarlar bo'lishganda. Musibat vaqti kelganda esa Azizning pullari, mashinalari, korxonalari ko'p bo'lsa-da, yuz o'girib ketganda qiyomatlik do'sti Usmon tirikchilik qilayotgan mashinasini sotib, mushkulini oson qildi. Chin do'st musibatda bilinadi.